Xo'p, 2007 yıl Gazel minaman deganlar, Gazel avtomobil i bortlisi. Bu yasalganmi aka bu? Ya zavodskoymi? 2014 yıl Hyundai Porter so'raganlar albatta. Hyundai Porter avtomobili tentga ruxsat 8000 7000 8000 pul borga. 5 oyga qo'yib beramiz, ha? 5 oyga 5% qo'yib beramizmi aka? Kutib beraveramiz, ha? Bo'ldi aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2012 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili 6000-6500 atrofida chiqaradi. Telefon nomeringiz? Xo'p, hurmatli obunachilar, 2009 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili dubl kabinalisidan syomka qilishni boshladik albatta. Ramazon oyiga eng kattasi ketgan e'lon qildik va har bir mijozimizga alohida sovg'alarimiz bor. Bahor oylarida avj oladigan oq dog' kasalliklarini davolaydigan va bir haftalik spetsialni yopib turadigan, ko'rgazmaydigan oq dog' yopib turadigan mahsulot. Psoriazni davolaydigan, oyoq, qo'l, bug'im og'riqlarini tabletkasi maza effekti juda ham kuchli og'riqni oldini oladi. Mana bunaqa ayollarni yuzidagi ugriy ajinlarni yo'qotadigan, yoshartirib beradigan tabletka. Undan tashqari erkaklar va ayollarni tanasidagi ortiqcha tuklarni yo'q qilib beradigan 10 minutda to'kib tashlaydi. Mana bunisi o'sha ortiqcha tukka ildizni bildirib tashlaydi. Oyoq qo'l sasishlarini oldini oladigan, qo'ltiqdan sasishni to'xtatadigan mana bu zo'r narsalar ham bor. Butun Rossiya, O'zbekiston, Qirg'izistonda dostavkalar tekin va eng arzon narxda Ramazon oyida hozir oling, hozir telefon qiling. Dostavka tekin. O'zingizlar charchami? Ishlar bo'layapti? Rossiyadan ko'rdik. Ay yaxshi aka. Qayerdan aka? Men Oltiariqdan. Oltiariqdan. Hali o'zimizga yaqin sizlar ekan. Gap yo'q. O'tiribdi, yengil mashina. Bozorda qarang, shuncha mashina bor, xaridor yo'q lekin bozorda. Xo'p, hurmatli obunachilar, Mercedes Vito minaman deganlar, mana Mercedes Vito avtomobili. Yili necha aka? 2003. 2003 yil, motor? 111. 111 benzin motor, ha? Gaz. Mana 4-inchi paklini. Albatta gaz. Abis tormoz. Rul gidravlika. Propanni propanga yuradi. Shunday olib kelib qo'ygan mana ulasa bo'ladi. Tayyor, ha? Tayyor. Propanga yuradi. Demak, propanga ham joyib qo'yilgan. Tayyor, ulasa yuradi ekan propan ham. 1.2 bo'ladi. Balonlar yaxshi. Balonlar o'rtali. Qancha urgan ekan? Airbaglar bor. Bu avtomat emas, ha? Mexanik, ha? Endi birinchi chiqqan vipskalardan, ha? 2003. Ulardan kelgan narga yangi vipskalar chiqib ketgan. Albatta. Endi yonni ochiladi, bitta guchkasi. Ha, ag'on ochiladimi? Bo'ldi, yonni ochsak bo'laveradi. Kraska bo'lib, udar bo'lib, kaltaygan joylar bormi? Yo'q, unaqasi yo'q. Yo'q, unaqasi. Mashina o'zimning nomimda, o'zim mashina. O'zingiz nomingizda? Odam motordan joy qilib qo'yibsiz. Bu metan bormi bittagi? Ha, bitta 2 yillik tali metan. Bitta nima bor? Qonat. Ha, nimani? Qonatni. Ha, nima qilib qo'ygan. Lekin o'tiradigan joy ham qilib qo'yibsiz-da bunga. Gap yo'q. 1 tonna, 1.5 tonna ko'taraverar bemalol, xudo xolasa. Nima? Mana hurmatli obunachilar. Ha, pishiriq toshingizmi? Bo'ldi. Ko'p yuk ko'tarmagan avtomobil. Rasxoti yo'q hozirgi momentda. Bu necha pul so'rayapsiz aka? 7000 so'rayapmiz. 7000 dollar kami bor. Bozor narx qildimi? Bozorga ham olib chiqilgan yo'q. Bozorga ham chiqilgan yo'q. O'shancha stayingidan sirasi videoga olinyapti. 7000 dollar so'rayapti ekan. Qancha puli bor chiqsin aka? Kelishamiz endi. Kelishaverasiz. 6000-6500 atrofida? Ha, kelishamiz. Chiqaveradi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 361. 361. 27-11 raqamiga aloqaga chiqib qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishamiz. Mashina bo'lsa, bartaram qo'yaveramizmi? Yo'q, bizga pul kerak. Ha, pul zarar-la. Qayerdagi mashina? O'zimniki shu. Yo'q, Qo'qondagi, Marg'ulondagi. Qayerda? Qo'qondagi. Qo'qonda o'zida bitta turadi akmeta. Ha, bitta. Bo'ldi aka, bozorsiz bo'lsa. Hamma o'zingiz nomingizda. Uncha-muncha yetmaganini ham qilib beraveradi. Ha, variant kutib beraveramiz, ha. Masalan, 1000 birar 1000 yetmay qolgan 1000 2000 kelishasakanda bo'lmasa. Bo'ldi, xo'p. Hurmatli obunachilar, 2009 yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili dubl kabinalisidan syomka qilishni boshladik albatta.
Yoksa bir donadan like basamız, moşinamız. Hazır malumatların to'liqroq berib o'tkazishga harakat qilaman. Metani bor. Bu 26 tali motorda aka? Yo'q, 133 ta. 133 ta. Aka telefon qilaman siz. 182 000 yurgan. Xo'p, tur o'rnatishi ham ishlaydi shetdan aka. Yo'q, 212 ishlaydi, orqasi mesor o'tgan. Qo'yilgan. Qo'yilgan prosta. Gap yo'q. Pullik bo'lgan ekan. Chexol o'ziniki emas, lekin qilingan-a? Bo'ldi, tomiga chaqib qo'yilgan ekan. Metani bor. 3 ta metan balon bor ekan aka. 3 ta metan baloni bor. 2 ta zapaska balon mana. Kichkinasi, kattasi bor. 2 metrlisi albatta bular ham. Bemalol 1 tonna, 1.5 tonna yuk ko'taradi. Chunki oddiy misol, laboni o'zi ham 1 tonna yuk ko'taradi. Hop. Monitor mu? İşledi ki ha? Sizde ne kızıydı ki? Bak oy. Kızıydı ki kendisini işledi. Kojinli. Çi kollardı. Bana. Balon kolatı. Yoksa like basalımıza gelir. Doğulası kilisizge kolatı. Bu otomobilinizden satılı. Hazır narkını bilemiz. Ne iş buluyordu ki bu? Narkı. Bo'ldi. Bo'ldi, momo yo'q, aka to'lovlarni ham qilganmiz aka. Bo'ldi. Bo'ldi, aka. Narx qancha aka? Aka 11.5 mingdan o'tib beramiz. 11.5 dan o'tib beramiz, kami bor. Qancha qilishdi o'zi bozor buni aka? 9800. 9800 ni ko'rdi. Bergangiz yo'q. 9 mingga qo'shilsa 10 ming ekan demak ajalar. 10 ming atrofida kelishasiz. Telefon nomeringiz 99. 99lik 373 56 58. 33 talik motorda 3 ta metan baloni bor. Qancha yuryapti aka taxminan? 300 ga yaqin yuradi. 300 ga yaqin yuradi. 1 tonna yozilgan, lekin 1 tonnadan ortiq yukni ham ko'taraveradi. Oddiy misol labolar ham 1 tonna yuk oladi. Bo'ldi, odami bilan birga bemalol olib ketaveradi. Qayerdagi mashina? Mashina Andijon. Andijondagi. Dokument bitaveradi. Momo yo'q. O'zingiz nomingizdan mashina? Xo'p. Kraska bo'lib, udar bo'lib, kaltagan joylar? Kaltagi yo'q, kraskasi bor. Kraskasi bor lekin, ha? Kraskasi yo'q, kaltagi yo'q, tekshirtirib olaveradi. Bo'ldi aka, xo'p, bozorsiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter avtomobili. Tak, orqasida joyi boridan, Mortuz 285likdan aka. Kraskasi qanaqa buni? Kraska bor. Udar yo'q lekin, ha? Strashni kaltagi yo'q. Qancha yurib qo'ydi bu? 251 ming yurgan. Rostdan 251 ming yurgan ekan. Sizda nima qiziydi? Bak, voy qiziydi. Konditsioner bor, magnitofon, chexol, pullik. Xullas hamma yo'q bor mana. Lenum. O'ziniki zavodskoy. Elektropaket. Motor 26 tali ekan. O'zining motori rodnoy. Metani bor. Zapaska balon bor mana. Ochdim, ochdim. İkkita u yoqda, bu yoqda metani bor ekan. Bu 80 talik. Nar tarafı 100 talik ya. Bunu orkasında joyi bor edi. Hurmatli obunachilar. Bak 100 talik metan balon var. Bu tarafta.
Baland. Neç pul endi aka bu? 12 yarım bin kami bor. Termiz bu hozir, ha? 12 yarım bin baho qilishdim? Yo'q, endi. Neç pul pul bor sizga, naqd pul bor? 11 dan 11 tepasi chiqaveradi, kelishaveradi. Nomer bu mi? 99'lik 080 04 53 rakamiga albatta qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bir 7000 puli borga variant bera olamizmi? 8000, 7000, 8000 puli borga 5 oyga qo'yib bera olamiz, ha? 5 oyga 5% qo'yib beramizmi aka? Kutib beraveramiz, ha? Bo'ldi aka. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar, 5 oyga kutib beriladi aka 7000, 8000 puli bor odamga. Mashinaning umuman rasxoti yo'q. Sirazi olib minib ketaveradi aka. Dokument o'zingiz nomingizdan? O'zlaring nomlaringizda. 2 tonna, 2 yarim tonna yukni bemalol ko'taradi, xudo xolasi. Xo'p. Xo'p, 2014 yil hurmatli obunachilar, Forland so'raganlarga dubl kabinali Forland avtomobili. O'zingiz salondan chiqamizmi? Salondan tamam olib kelgan. Ha, xullas olingan, ha? Nima oldim? Tent ruxsatlari bor, tenti bor ekan. Uzunligi qancha bo'lsin uzunligi? 290 shunaqa. 270. 290. 290? 290 katta. 280 yoki 290. O'lchadi, kimdir o'lchadi. Ya, 290 chiqmaydi ekan bu. Yo, shunaqa. Arqalari mana nima? Hozir mol bozorga ham mol olib ketdim, yerda tozalagan men ular arqasi. Aka 290 katta bo'lib ketadi-da, bu 3 metr bo'l. 280 bo'l, ha, 280 bo'lishi kerak. 275 bo'lishi kerak, adashmasam. Xo'sh balon, albatta, baloni ham dahshat. Baloni yangi. Zapasga bor ekan. Metan 2ta, u yoqda, bu yoqda. Bitta. Ha, bir dona metan. Ha, metan propan, Starex motor. Ha, dokumentni aniq qo'yganman Starex motorni. Ha, dokument qilingan. Tayyor, shunday o'tadi, haydaydi. Bozorga chiqib ketaveradi siz, ha? Albatta, rol regulovkasi bor, rol holatlari, tepada lyuki bor. Forland avtomobili, bu haqida video qilganman. Elektropaket oynalari ko'tariladi. Srochno bugun erta kerak, xolos. 2 soat meni qo'yaman. Ha, bugun erta kerak. Tosh qolganmiz, shuni kunimiz qisqa ya. Neç pul endi? Aka, bo'lishi bor, 82 ga beraman aka. 8200 ga bo'lishi. Xo'p, 8200 dollarga hurmatli obunachilar, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Forland avtomobili. Srochno sotiladi, umuman rasxoti yo'q. Metan propanga yuradi, Starex motor qo'yib qo'ygansiz. Orqa mosdan ovoz chiqmaydi. Yo'q, ovozi ham yo'q, boshqa nimasi ham yo'q. Hamma yo'g'i joyida ishlaydi, javob beraman. I propani 200 ga yuryapti, metani 100 km yuryapti. Ikkita 65 tali mana bu yerga qo'ysa, Toshkentga borib yana qaytib kelaverasiz. O'zim Sirdaryo bu nimagacha borganman, Samarqandgacha. Ha, bu qancha yurgani do'st aka? Yurganimi? Buni bilmayman anaqasini. 10 km turibdi-yu. Bo'ldi, telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 499. 1579. 1579. Qarang aka, bu zimniy balonmi bu? Yo, bu o'zini nima? Zimniy balon ekanda, ha? Sho, nimalar tishlari turibdi? Ha, mana zimniyda bu. Bo'ldi, bo'ldi, aloqaga chiqishadi, xudo xolasa qo'ng'iroq qilishadi ekan. Qo'yganimiz ham yo'q, ammo shu balonni ham chirtadi. Xo'p, 2007 yil Gazel minaman deganlar, Gazel avtomobili bortlisi. Bu yasalganmi aka bu? Ya zavodskoymi? Yasalgan. Qayta jihozlab o'tgan to'liq. Motorimiz qanaqa? Mo'l motor. Holat yaxshi. Raqamsiz yozilgan. Ha, raqamsiz? Ha. 31 olmi bu? Ha. 24 o'n. Ha, 24 o'n. Aviz bor ekan. Aviz tomiz bor ekan. Avizni. Mana avizni. Ha, bor ekan. Bizlarda bordida ichingiz. Hammasida bastar bor aviz. Ba'zi birlarda aviz tomiz yo'q bo'ladi, yozildi nimagadir. Lekin bunda bor ekan. Aviz tomiz bor, hurmatli obunachilar. Bortimizning uzunligi qancha ekan? 4.20 bortining uzunligi. Lindon bo'lgan, chixol bo'lgan mana polni. Rabochi akamiz o'zi minib yurgan mashina ekan, hurmatli obunachilar.
Motor moy rasxod qilmaydi aka, ha? Holat yaxshi. Bortla yasalgan konteynerdan. Gaz, gaz o'rtasida, ramani o'rtasida 3ta 60 talik. 3ta 60 talik? Qancha yuradi? 200 dan oshiq yuradi. 150 talik. Ramas o'zidan bilaman aka. Rama ulangan. Mol o'sib yetib xizmat beradi. Qo'shilganmi endi bu tepasiga? Rama qo'shilgan hisobiga, ha? Ramas qo'shtirilgan, ya'ni 2 qatorliq qo'yilgan. Yukni ko'proq ko'tarishlik uchun albatta qilingan bu narsa. Mana. Çigirtke. Çigirtke şu anda. Çigirtke. Yo yo. Afsona TV değil mi bu oldu? Gözü. Sona TV değil. Ne çıktı? Ha. Hop, xullas holat mana shu holatda kelishaveramiz. Nech pul so'rayapsiz aka? 7000. 7000 dollar. Kami bor. Ozgina kam bor, faqat naqdga. Faqat naqdga. Variant barter yo'q, hech narsa yo'q. Qancha endi bir 6 yarim dollar atrofida chiqsinmi? Shunaqaga sotasiz endi, to'g'rimi? Endi men baribir buni pulim yo'q, men pishirmayman. Endi kelishilgan holatda, o'rtalik holatda bo'laveradi, ha? Bo'ldi. Kichipchasini kutib bera olmaymiz aka? Yo'q, yo'q aka. Pul zarur bo'lmasa. Ha, pul zarur. Telefon nomeringiz? 90'lik 556 0661 0661 Aka bu antifriz mi, bu su mu? Ha, su. Antifriz daha su kükügeyiz. Ha, antifriz tökteşep su kükügeyiz. Az bu kızı mıydı aka? 52 radyatör, kota radyatör. Ha. Bu neş tonu olaydı aka şu kolatı gel? Hoz bu naqa bastı? O'zining holati 3 tonnagacha olaveradi. Ha, 3 tonnagacha yukni bemalol olib ko'taraveradi. Qayerdagi bu hozir aka? Qo'qondiki. O'zimning. O'zingiz nomingizda. Xo'p, bozorni bersin. Ha, bo'ldi aka. 2014-yil Hyundai Portier so'rag aka, albatta. Hyundai Portier avtomobili tentga ruxsat bor, borti ham balantroqdan ekan aka. Qancha urgan bu? 144 ming bo'lsa, 2014 bo'lsa 33 tali motorda bo'lar. 33 tali motorda. Kraska bormi aka? Kraska yo'q, metan bor. Qancha urgan dedingiz? 144 ming, 33 taligi motorda, albatta konditsionerlar ishlaydi. Mana bunday qilib nimalar qo'yib qo'yilgan, orqasida joy, chexol. Zavodskoy o'zining chexoli, mana bu materialni qo'yib qo'yibdi. Rul regulovka yo'q albatta. Mana Porter minaman deganlarga pulti bor. Balon yangi mi aka bu? Olti ham yangi mi? Balonlar yangi ekan, tenti bor. Bu polniy ekan, tepagacha, mashinagacha ekan. Ha, mana zapaska baloni bor. Hali tushmagan ekan zapaskasi. Maşina unaqa ko'p minilmagan, 1 tonnalik Hyundai Portier avtomobili albatta. Yoqsa like bosib, kanalga obuna qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Kelishilgan holatda avtomobilimiz sotiladi. Ko'rmayapti da bu, qara. Ha, oddiy ekan-u, ha. Mana baland xohlasangiz tent top yurib, bort o'zidan yurishingiz mumkin, tepasi yig'ishtiriladimi? Olib qo'ysiz bo'ladi. Olib qo'ysa bo'laveradi, ha. Ha. 4 ta bolt bilan bo'shaydi. Ha, mana o'zi qolaveradi.
Ha, bordni o'zi qolaveradi. Xolasa bordni mana uni o'zida yuraveradi. Tentli bordli-ku bu, to'g'rimi? Tentli bordli. Kraska bormidi? Yo'q. Ular bo'lmagan, kalta yemagan. Nech pul so'rayapsiz? 15 yarim baho aytyapsiz, 14 ga. Qancha qilishdi aka? 3.14. 3.14? Berganingiz yo'q. Qo'shilsa yuradi. Ya berib yuboramiz naq pul bo'lsa. Variant bormi aka? Kutib beralamizmi? 1-2000 bo'lsa kutib beramiz. Ha, 1-2000 kutib 10.000 puli borga beramizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Ha, telefon nomeringiz? 567. 90lik. 90lik 567. 07.92. 07.92 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. 6 balon yangi, 2 metani bor, 33-talik motorda, xudo xolasa. Qayerdagi mashina? Qo'qonda. Qo'qonda o'zida takmin tutaveradi. Xo'p, bozoringiz bo'lsin aka. Sog' bo'ling.